Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah azze ve celle şu seyyidil ayyam haccülmesen ki hümünü barçamızı barakatlı kıyam olsun. İslam'da farzand tarbiyasını da donanadığın dersimizde bugün 21. O'tgan darsimizda farzandlarda ko'rinadigan bir qancha bir zohiralar, ko'rinishlar haqida suhbat qilgan bo'ldik. O'tgan suhbatimiz yosh bolalarda uchraydigan uyatchanlik, tortinchoqlik mavzusi bo'lgan edi. Yosh bolalarni tortinchoq bo'lishi, uyatchan bo'lishi, jur'atsiz bo'lishligi faqatgina ota-onani qilgan noto'g'ri siyosati, noto'g'ri qilgan muomalasi sabab bo'ladi deb aytgan edik. Bu farzandlarning mana shu bir psixologik tarbiyasi, nafsiy, ruhoniy tarbiyasida qanaqa bir kamchilik, qanaqa bir nuqson bo'lsa, faqat ota-ona aybdor bo'ladi bunga. Shuning uchun aytamiz, bolangiz uyatchanmi, jur'atsizmi, qo'rqoqmi, injiqmi, qaysarmi, bu faqat sizni qilgan mehnatingizning samarasi. Bugun inshaalloh ikkinchi ko'rinish haqida, qo'rqoqlik haqida qo'rquv haqida suhbat qilgan bo'lamiz. Bu holatda ham otalar, onalar juda ko'p xatolarga yo'l qo'yadi. Alloh qodir qilganicha ana shu bir xatolarni ko'rib chiqishlikka, ularni muolaja qiladigan sabablarni o'rganishga bir harakat qilamiz. Qo'rquv nima? Hammamizga ma'lum bu shuur. Hammamiz ham bu shuurni yaxshi bilamiz. Qalbning tez urishi, oyoq-qo'lni qaltirashi, qorinda bir og'riqning paydo bo'lishi, tez nafas olish, og'izni qurishi, terlashlik, nafasni bir tezlashib ketishligi, diqqat e'tiborni yo'qolishi, bosqichlarini bilmay qolishlik, behuzur bo'lishlik, ishtahani yo'q bo'lishi, ojizlikni his qilishlik. Bu shuur bilan hammamiz tanishmiz. Albatta bir qo'rquv o'tgan, bu narsalarni hammasini boshimizga o'tkazganmiz. Qo'rquv bu Alloh taolo insonni tabiatiga joylagan bir sifat. Qo'rqishlik har bitta insonda bor. Eng jasur odamda ham mana shu qo'rquvdan bir qadar miqdorda bor. Va bu qo'rquv masalan inson baland bir tog'dan pastga qaraganda bir qo'rqadi. Ro'parasida bir yirtqich, vahshiy hayvonni ko'rganda qo'rqadi. Bu uni tabiatidan. Bu narsa uchun gunohkor bo'lmaydi inson. Ammo qo'rquvni ikkinchi bir turi bor. Inson o'zi kasb qilib oladi. Asli qo'rqishi kerak bo'lmagan, qo'rqmasa ham bo'laradigan narsalardan inson o'zi qo'rqib oladi, unga mana shu qo'rquvni singdirishadi. Farzand ota yoki ona deganda xotirjamlikni his qiladi. Ota-ona degani xotirjamlik, omonlik degan so'zni sinonimi. Ota-ona deganda bola xotirjamlikni his qiladi. Ana dadang keldi desa qalbi bir yayraydi. Ana onang keldi desa bir ko'ngli yumshaydi. Endi ayni mana shu xotirjamlik, omonlik manbai bo'lish kerak bo'lgan ota-ona o'zini tutmishi bilan farzandini qo'rqoq bo'lishiga sabab bo'lib qoladi. Vaholanki ota-ona bor paytida bolada qo'rquv degan narsa bo'lmasligi kerak edi aslida. Oila a'zolarini bir-biri yiqilayotgan noma'qul muomalasi bolani ruhiyatiga to'g'ri ta'sir qiladi. Bolalarda oldida, xususan yosh bolalarda oldida eri xotin bir-biri bilan urushishi, baqir chaqir qilishi. Ya'ni hamma so'z boyligini ishga solishligi. Baqir chaqir, shovqin, kichkina go'dak bola albatta bu narsadan qalbiga qo'rquv kiradi, bizi tilda yuragi tushadi. Yo bo'lmasa, bolaga kichkinaligidan shu bir qo'pol muomala qilinadi-da, sen menga kerak emassan. Tug'ilmasang bo'lardi ekan. Ko'zimga ko'rinma. Sen odam bo'lmaysan. Shunga o'xshagan gaplar bilan ota-ona bolani qalbini sindiradi, qo'rqoq bo'lib qolishiga sabab bo'ladi. Yoki palonchiga berib yuboramiz seni. Yoki ana ajina kelyapti. Ana bobo kelyapti. Qo'lingdan hech narsa kelmaydi seni. Qo'ling qayatingdan o'sgan. Ota-onalar o'zlarini ruhiy holatini bolasiga albatta yuqtiradi. Keyin o'zi qo'rqoq qilib qo'yib turib, bolasini nimaga qo'rqib o'rasan sen?
Nimaga palonchilarda qilmasdan deydida, bolasini qo'rqoq bo'lganligini, aybini boshqalardan qidiradi, lekin o'zidan istamaydi. Aytyapmiz, bolangiz injiqmi, qo'rqoqmi, hasadgo'ymi, qanaqa yomon sifat bo'lsa, psixikasida. Unga faqat siz aybdorsiz. Ota-ona o'zichi bolalarni qo'rqoqligini gaplashishdan avval ota-onani o'zini qo'rqoqligini hal qilib olishimiz kerak. Ota-onalar ham qo'rqadi nimalardandir. Ota-onadagi qo'rquvni tuzatib olsak, ota-onada shu qo'rquv bo'lmasa, keyin mana shu qo'rqmaslik, jasorat degan narsa farzandlarga ham o'tadi. Kim qo'rqoq bo'ladi? Kim qo'rqoq bo'ladi? Bu o'rinda avval kattalarning o'zidagi qo'rquv masalasini hal qilishi kerak o'xshaydi. Qo'rquv. Inson o'zini mol davlatini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Farzandidan qo'rqadi, ayolidan qo'rqadi, ko'chada bir hurmatini yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi. Inson tabiiy suratda bu narsalardan qo'rqadi. Endi qo'rqishlik o'zi zaiflik. Qo'rqishlik, qo'rqoqlik bu zaiflik. Mushkula shundaki, bolaga yoshligida qalbiga kirib qolgan qo'rquv uni qalbidan bir mustahkam joy oladida, o'lgunicha shu qo'rquv billa u bilan yashab boradi. Yoshligida bir narsadan qattiq qo'rqib qolgan umrini oxirigacha shu narsadan qo'rqib yashaydi. Tarbiya olimlari, psixolog olimlarini bir ittifoq etgan so'zi borki, har qanday bolani noto'g'ri tushunchasi, xato fikrlari 5 yasharigacha kallasiga yozilib qoladi. Qaytarib aytamiz, nimadan qo'rqish kerak, nimadan qo'rqmaslik kerak? Nima yaxshi, nima yomon? Mana shu tushunchalar 5 yasharigacha yozib bo'linadi. Lekin afsus, birodarlar, mana shu eng 5 yoshgacha 5 yoshgacha bo'lgan umrida ota-onalar farzandlarini beparvo tashlab qo'yadi. Yaxshilari nima qiladi? Bolalar bog'chasiga olib beradi. Bo'ldi. Tarbiyasi shu bilan nima bo'ldi? 100% bo'ladi endi. Zo'r tarbiyasini qo'yib yuborib berdik, endi tarbiyasi 5 bo'ladi. Pushtkamaringdan bo'lgan farzandingni injiqligiga toqating yo'q. Unga tarbiya bergani sabring yo'q. Sen o'zingni bolangga shunaqa ish qila olmayotgan paytda bog'cha opa shu tarbiyani bera oladimi? Bera olmaydi. Bera olmaydi. Albatta 10 ta 20 ta bolaga qarayotgan bog'cha opa bolalarni shovqin solon tinchlatish uchun baqirib gapiradi, so'kadi, kerak bo'lsa qo'rqitadi. To'g'rimi? Uni ham fe'li bor, uni ham asabi bor. Innal insana xuliqa halua. Iza massahu sharru jazua va iza massahu alkhayru manua illa almusallin. Avval kattalardagi qo'rquvni hal qilib olaylik. Kattalarni qalbidan qo'rquvni chiqarib olaylik. Farzandlar o'z-o'zidan jasoratli, qo'rqmas bo'lib katta bo'ladi. Alloh taolo Ma'orij surasida shunday marhamat qiladi. Dar haqiqat inson betoqat qilib yaratilgandir. Betoqat, besabr inson. Qachon unga yomonlik, kambag'allik, kulfat yetib qolsa, u o'ta besabrlik qilguchidir. Qachon unga yaxshilik, boylik, salomatlik yetsa, o'ta man qilguchi baxildir. Faqat namoz o'qiguchi zotlar, ya'ni musulmonlargina undoq emaslar. Biz zaif ekanmiz. Biz besabr, betoqat ekanmiz. Mana shu zaif bo'lib yaralganimiz, birodarlar, bizni foydamiz ekan. O'zingizni zaifligingizni his qilsangiz, ini qo'lingizni ko'tarib Allohga duo qilasiz. Ojizligingizni his qilsangiz, janomozga turib peshanangizni sajdaga qo'yib Allohdan so'raysiz. Va mana shu so'rashlik bilan saodatli bo'lasiz. Chunki bu zaifligi sizni Allohga bog'layapti. Agar inson Alloh taolo zaif emas, quvvatli, kuchli, sabr toqatli qilib qo'yganida tabiatan Allohga duo qilishlikka hojatni his qilmas edi, Alloh deb yig'ilmas edi, shu behojatligi bilan baxtsiz bo'lardi ikki dunyoda. Shuning uchun farzandlarga ota-onalar Allohga duo qilishni o'rgatsa, agar sen bolam Allohga duo qilsang, hamma g'amingni Alloh hal qiladi deb o'rgatsa va faqat mu'min bandagagina beriladigan Alloh o'zini fazlini senga beradi deb singdira olsa, bolasini Allohga bog'lasa shu banda shu farzand qo'rqmas bo'lib katta bo'ladi. Astaydu billah, allazina amanu
وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمُ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْأَمْ وَهُمْ مُحْتَدُونَ Dikkat kırıyla bu ayet. Kimge hatırcamlik burada? Kim üçün hayatta korkmasından yaşayışlık var? Kim hatırcam yaşaydı? İman keltirgen, öz imanlarını zulüm, şirk bilen aralaştırmagan zatlar, ana öşeler gene hatırcam bulguşudurlar. Ve öşeler hidayet topuçudurlar. Allah'a iman keltirgen, şirk keltirmagan hakiki müminler gene dünyada hatırcam yaşaydı. Korkur muydu hemen aseden? Kenge ayette kulak salamız. Hazır itibar veriler de, yaş ballardaki korkudu çekeki sürüp koyup durup, kattalarda kalbideki korkudu davalışa kirişi yaptınız. İtibar verirsin ama, kaytamız yaş ballardaki hal. Estağfirullah. Sanulqi fi kulubillezine keferu ru'be bima eşraku billah. Şimdi iman keltirip imanını zulüm bilen aralaştırmagenler yine hatırcam korkmaya yaşaydı döptürüm Allah. Boş ayet ayet yaptı. Cansız butlarını Allah'a şerik kılgenlere sebeple kafirlerinin dillerine korku salacakmış. Onlar Allah'a iman keltirmegen için, Allah'a şirk keltirgen için Allah korkunu kalbine ben özüm cahilip koyamam diye yaptı. Kim korkak olarken? Müşrik korkak olarken. Kim korkmaz olarken? Mumun korkmaz olarken. Şirkten misin? İman demesin misin? Korku orasan. Nahnam adı şu çıkışıdanım korku orasan. Öz yeni kölen kendinem. Korku orasan. Mumun adam hatırcan bu adam. O mumun adamı ki adli adam da kabul kılmasına gerek. Çünkü üçte hakikatte bildi o. Birincisi ilimde bildi. Hakiki ilimde bildi. Allah Ta'ala'nın yekkeligini bildi. Allah'ın razzak ekenligini, Allah'ın saklaçı ekenligini, Allah Ta'ala'nın kollaçı ekenligini bildi. İkinciden ahlaklı oldu. Anacı imanı hayatta kendi yaşayışı görsetti. Hulklarını örgetti. Üçüncüsü cemali oldu. Yani onu hem yok çıralı oldu. Allah adı tanıgenden ki hayatta kendi yaşayışı gereğini körgeniden ki onu sözü yem çıralı oldu. Sabrı yem çıralı oldu. Böyleyken herkılı köngül yok muydu? Hadisalarda kabul kılışı yem, sabır takat kılışı yem çıralı oldu. Ulaike lehumul emin. Öşeler gene hatırcan bulucu. İnsan için iki de ulu nimet. Tuhlik ve tinçlik. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ أَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوْءٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ Kureyş kabilesi Allah Ta'ala bergen iki de nimetini minnet kıldı. O zat onlarını açlıktan kutkarıp taamlantırdı ve havf-ı hatardan tinç kıldı. Bir insanın Allah Ta'ala kalbini hatırcan kıpoyan olsa katta nimetli beribdi. Bazar öldü, iş avaliyedeki bulmaya koydu deydi ayrım sağdaki biraderlerimiz. Yani iş avaliyedeki bulmaya yaptı degeni, neme bulmaya yaptı avaliyedeki? Kirim bulmaya yaptı. Özü, var, 15 yıllık topla koyganı var. Gam gekiri yaptı. Yani hut, anca var. Hut şu vakitte özü de, kolu da atıyor kesi, ombre bilen materyalist elektrik ballar var, küllüktürüşlükün topu yiydi. Uladım kül ötü yaptı. Mesela ustalar, arttır koyan pul yok, asbabı var kolu da, su akşamada, ya ki deval kaçmadı, instrumenti var, onun aksımında. Siz 15 yıl top koyan pulüz bilen, ne mi bularken de havatır geçirseniz, bunu mu buluş gerekinde? Bunu ne mi kuvvet beri yaptı kalbiye? Allah Teala bir kavmini, şehrini yoki memleketini balalamoqchi bo'lsa nima qiladi? Astagfirullah. Daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Alloh bir shaharni misol keltirdi. U tinch, sokin shahar edi. Har tomondan rizq ro'zi bekamni ko'z kelib turar edi. Fa kafarat bi an'umillah فَأَذَاقَهَ اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُعْيُ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَسْنَعُونَ Bas kaçan ki o, yani ana şu şehir ahlisi, Allah'ın nimetindeki naşkürlük kılgeç, Allah o şehir ahlisi ya, bu hunarları için, yani ana şu küfran isyanları sebebiyle açarçılık ve natınçlik balasını tattırıp koydu. Açlık bilen, korkunu tattırıp koydu. Allah bir hamını balalamakçı olsa, onu kalbiye korkunu saklayadı.
Endi qarang. Demek Allohga haqiqiy iymon keltirib, o'ziga suyangan, iymonli, baquvvat bo'lgan musulmon bo'lsang, xotirjam bo'l bolam. Seni Alloh qo'rqadigan ahvolga solmaydi deb bolangizni o'rgata olasiz. Agar o'zingiz qo'rqaversangiz shahar narsadan. Alloh taolani tanimagan, shirk keltirgan, kofir bo'lgan kishiga keladigan birinchi musibat, u har narsadan qo'rqadigan bo'lib qoladi, hattoki o'zini ko'lankasidan. Endi bolangizga singdirsangiz, o'zingiz shunaqa e'tiqodli bo'lib turib, "Bolam, qo'rqma. Qo'rqma, peshinangga yozgan bo'lsa, o'zi uy ham bo'ladi, tijorat ham bo'ladi, mashina ham bo'ladi, Alloh yozgan kunda xotin ham bo'ladi, to'y ham bo'ladi. G'am qilma", deb o'zingiz ishonib ayta olasiz, "Ine bolangiz oladi sizdan." Axir mu'min odam Allohning ushbu oyatini eshitmaganmi? "İnnel lezina qalu rabbuna Allohu summa istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika" Alla tahafu ve la tahzanu. Siz bilen bizge bu. Elbette parvardigarımız Allah deb. Sonra yalnız Allah ki ibadet kılıçta doğru üstüvar bölgen zatlarının aldılarıge ölüm paytida farişteler düşüp derler. İman keltirgen, iman keltirgen, şu imanı da mustaqim, mustahkem turgen. Bular dünyadan çıkıp getirken paytda, ölümde vahimesi bosayken paytda farishtalar kelib aytadiki, qo'rqmanglar va g'amgin bo'lmanglar. Sizlarga va'da qilingan jannat xushxabari bilan shodlaninglar. Qarang, Alloh taolo bizga qo'rqma va mahzun bo'lma deyapti. Kelajakda bo'ladigan narsadan qo'rqma, o'tib ketgan narsaga xafa bo'lma. Qarang qoidani. Kelajakdan qo'rqma, menga suyan, men aytganimdek mustaqim bo'l, kelajakda keladigan narsadan qo'rqma. Ama ötüp ketken narsani eslab turib, pushoyma yemagan. Ko'p ishlarimiz bor-ku. O'sh paytda mana qilib qo'yganimni mana qilib ketardim men. Chunki qarang, bizlar hayotda dunyoda ham, oxiratda ham sizlarning do'stlaringizdirmiz. Sizlar uchun u joyda, sizlar uchun jannatda ko'ngillaringiz tilagan narsalaringiz bordir va u yerda sizlar istagan narsa bor. Bolam, Robbing aytayapti senga. Kelajakdan qo'rqma deyapti. O'tgan narsaga pushoyma yema deyapti. Kelajagini ham, o'tmishini ham Alloh taolo o'zi qoplab qo'ydi. Allohni o'ziga tavakkal qil. Axir bolam eshitmaganmisan, Alloh taolo "Qullan yusibana illa ma kataballohu lana huwa maulana va alallohi falyatawakkalul mu'minun" degan Tavba surasida. Bolam, bilasanmi nima degani bu? Bu degani ayting, bizga faqat Alloh biz uchun yozib qo'ygan narsagina yetur. U bizning hojamizdir. Bas iymonli kishilar faqat Allohga suyansin degan. Ishi yo'q. O'qisang, diplom olib bir sohana egallasang ishi yo'q. Kurs kundan-kunga tushib boryapti. Savdo yo'q. Bozorlar to'xtagan. Nima qilamiz ekan? Deb qo'rqma bolam. Qo'rqma bolam. Endi uchun o'zidan qo'rqmayotgan bo'lishingiz kerak-da. O'zingiz qalbingizda qaltirab turgan bo'lsangiz bo'lar ekan ishlardan. Ha, biz rejasini qilamiz. Reja qilamiz, lekin g'am qilmaymiz. Kallada turadi, zehnda turadi bu rashodlar, lekin qalbga tushmaydi. Chunki birodarlar, bu hisob-kitob kalladan qalbga tushib qolsa, g'amga aylanib qoladi. Bolam, Allohdan so'rab duo qilsang, unga bog'lansang, qalbingga xotirjamlikni beradi. Ishon Allohga, hech kimdan, hech narsadan qo'rqma, hamma narsa kimni qo'lida? Allohning qo'lida. Agar ota sizni 5 yashar, 6 yasharingizda shunaqa bir fikr bilan, shunaqa tushuncha bilan tarbiya qilsa, birodan qo'rqasizmi? Biror narsadan qo'rqasizmi? Yana o'zini hayotida aytib beradi. Manaqa manaqa bo'lganda, mana bo'lgan, Allohda aytgani bo'ldi deydi. Inson tabiati ajib. U nimalardan qo'rqadi? Yomon xabar eshitganda qo'rqib ketadi. Biror bir popasa qilsa qo'rqib ketadi. Nahnavodan qo'rqadi. Unga o'xshab qo'rqadigan narsasi ko'p. Mana shu qo'rqoqlikning asosiy sababi kishini Allohdan uzoqligi. Hayotda bo'layotgan har bitta shabadadan qo'rqayotganligi kishini Allohdan uzoqligi. Agar bolam Allohga bir savobli amal qiladigan bo'lsang, Alloh saqlaydi deb ishontiring bolangiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida Mu'oz ibn Jabal roziyallohu anhuni o'zini ulovga chiqarib olib ketyatib, "Ey Mu'oz" dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Ma haqqullohi alal ibad. Allohni bandalarning ustidan haqqi nima, bilasanmi dedi.
Allohu va rasuluhu alam. Alloh va rasul buni chiroqdi. Payg'ambarimiz aytdilar, Allohning bandalari ustiga haqqi ularni unga ibodat qilishlari va unga hech narsani sherik qilmasliklari. Biz ustimizdagi Allohning haqqi yolg'iz o'ziga ibodat qilishimiz. Allohning haqqi biz ustimizda. So'ngra emos. Agar bandalar shu ishni qilsa, Allohning ustida bandalarda qanday haqqi bo'ladi? Allohu va rasuluhu a'lam deb javob berdi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar, agar bandalar Allohni o'ziga ibodat qilsa, unga shirk keltirishmasa, Alloh ularni azoblamasligi haq. Agar biz Allohni o'ziga ibodat qilib, shirk keltirmasak, bizni azoblamasligi bizning haqqimiz Alloh ustida. Bu dunyoda azob turi ko'p. Kasallik azob, kambag'allik azob, yetishmovchilik azob, qo'rqoqlik ham azob. Agar shirk keltirmay Allohni o'ziga xolis ibodat qilsak, shu azoblardan Alloh omon saqlashligi bizning Alloh ustidagi haqqimiz bo'ladi. Qo'rqmaysiz. Qo'rqmaysiz, birodar. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo la yastavun. Alloh taol aytadi. Axir mu'min bo'lgan kishi bilan fosiq itoatsiz kimsa teng bo'larmi? Nima? Ikkalasining ham hayoti bir xil bo'ladimi? Yo'q, bir xil bo'lmaydi. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa tahkumun? Alloh taolo so'rayapti. Axir biz musulmonlarni kofir kimsalar bilan barobar qilamizmi? Nima, u ham qo'rqib, bu ham qo'rqib yashaydimi? Yo'q, biri mu'min, biri kofir. Yoki ikkalasi bir xotirjam yashaydimi? Yo'q. Allohga bo'lgan iymonidan kelib chiqib turgan inson qo'rqmay yashaydi. Allohdan uzoqligi bilan har narsadan qo'rqib yashaydigan bo'ladi. Am hasiballazina jitarahu sayyiati an naj'alahum kallazina amanu va amilus solihati sawa'an mahyahum va mamatuhum sa'a ma yahkumun. Oyat qaring. Ya'ni iymonli odam bilan iymonsiz odamning hayoti bir xil bo'lmasligi aytilyapti oyatlarda. Balki yomonlik, gunohlar kasb etgan kimsalar biz ularni ham iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar kabi qilishimizni hayotlari ham, mamotlari ham barobar bo'lishini o'ylaydilarmi? Naqadar yomon hukm qilurlar. Allohdan qo'rqib, o'ziga suyanib, Allohning aytganidan chiqmagan odamning hayoti bilan mamoti Allohni esdan chiqarib, xohlaganda qay yashagan odam bilan bir xil bo'ladimi? Allohni esdan chiqargan odamning dunyosi ham yo'g'i taq bo'lsin, hech qachon xotirjam yashamaydi. Chunki Alloh taolo va'da beryapti. Kofir bo'lganlarda qalbiga qo'rquvni men o'zim joylab qo'yaman. Ammo iymonlar, iymonlilarni iymon keltirganlarning qalbiga xotirjamlikni joylayman. Bilasizmi? O'sha ma'nolar, shu oyatlar ozgina yoddan ko'tarilib, ozgina g'aflatga kirib qolsa, shayton kelib vasvasa qilib qo'rqitishni boshlaydi. Qo'rqishni boshlagan paytingizda Allohni eslatsa biroq, shu oyatlarning ma'nolarini aytib bersa, qalbingiz bir taskin topib, xotirjam bo'lib qolasiz. Shu mu'minligingizni belgisi. Mana shu oyatlar qalbga xotirjamlik olib kelmaydimi, birodarlar? Alloh saqlaydi seni bolam, yordam beradi, qo'llaydi. Allohni qo'llashligini Allohning itoatiga bog'lab qo'ying. Qaytaraman. Alloh seni saqlaydi, Alloh seni qo'llaydi, Alloh senga bir quvvat beradi agar Allohni qulchiligida qoyim bo'lsang. Qiyinmi shu gapni gapirib qo'yish? Keyingi oyatni o'qiymiz. Hamma shu hayotda pokiza, xotirjam, osoyishta hayot kechirishni xohlaydi. Hamma. Musulmon ham, kofir ham. Musulmon ham, kofir ham. Erkak ham, ayol ham. Millati nima bo'lishidan qat'iy nazar, hamma osoyishta, xotirjam, tinch yashashni xohlaydi. Shunday emasmi? Endi mana shu maqsadiga yetishlik uchun insonlar faqat dunyo uchun ishlaydi. Pulim ko'p bo'lsa hayotim zo'r bo'ladi deydi. Hozirgi odamlarda ko'proq qismini tushunchasi shunaqa. Pokiza hayot nimaga bog'liq? Xotirjam, farovon, to'kin sochin, beg'am hayot nimaga bog'liq? Astag'firulloh. Man amila solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba
وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ Ayette işliler. Erkek mi ya ayol mu? Kimde kim? Mumin bo'lgan holida biron yaxshi amalni qilsa, bas biz unga pokiza hayot ato etamiz. Erkakmi yo ayolmi? Kimda kim? Mumin bo'lgan holida biron yaxshi amal qilsa, biron yaxshi amal qilsa, bas biz unga pokiza hayot ato etamiz. Pokiza hayot nimaga bog'liq ekan? Mu'min bo'lishlikka va solih amal qilishlikka. Shuni ishontiring bolangizga. Avval o'z ishoning, amal qiling, ko'ring hayotingizda o'zingiz ishonib turib gapirgan gapingiz albatta bolangizning qalbiga kiradi. Farovon, xotirjam, pokiza hayot Allohga qulchilik qilishda ekanligini tushuntiring bolangizga. Men qo'rqmasdan yashashdimki, pokiza hayot mashina. Pokiza hayotni bir ko'rinishi qo'rqmasdan yashashim hayotda. Agar ota-onalarning o'zlari mana shu e'tiqodda bo'lsa, mana shu oyatlardan xabardor bo'lib amal qilib, o'zini qalbi xotirjam bo'lgan bo'lsa, o'zidagi qo'rqoqlik degan sifatni yo'qotadigan bo'lsa, bu sifat albatta bolalarga ham o'tadi. Chunki amaliy suratda berilgan dars 100 ta mavizadan ta'sirchanroq bo'ladi. O'zingiz qo'rqmang. O'zingiz Allohga suyanib qo'rqmasdan yashayotganingizni bolangiz ko'rsin. Albatta bu narsa nima qiladi? O'ziga yuqtiradi. Mana endi bolani o'zini qo'rqoqligi o'tamiz. Ota-ona bolani qo'rqoq qiladi. Mana shu xizmatdagi 99% xizmat kimniki bo'ladi? Onalarniki bo'ladi. Esini endi tanib ona degani xotirjamlik, omonlik degan tushuncha edi o'zi. Ana bu kelyapti deydi. Uxla bo'lmasam eshikka irg'itib yuboraman deydi. Ana ajina kelyapti deydi. Yop boshingni deydi. Kim edi bu o'zi? Kim bo'lish kerak edi? O'sha xotirjamlik, qo'rqmaslikdi, suvni ichiradigan ena bo'lishlik kerak edi. Lekin birinchi qo'rqitadigan odam kim? Ona bo'ladi. Shuning uchun bu ma'ruzalarimizni opalarimiz ham eshitadi. Bilib qo'yinglar, opalar, bu sizlarga tegishli. Bolalarni qo'rqoq qiladigan sizlarsiz. Yana insonni qo'rqoq bo'lib qolishiga sabablardan bittasi otani farzandi haqida oshiqcha bir qayg'urishligi. To'palavorishi. Hamma yerda muhayyo qilib beradi. Biror narsani qilishlikka bolani o'ziga bir imkoniyat erkinlik bermaydi. Nima bo'lsa muhayyo qilib qo'yaveradi. Natijada bolani hech narsaga toqati yo'q. Biror narsani qilishlikka cho'chiydigan qo'rqoq qilib katta qilib qo'yadi. Shuning uchun bolaga ancha-muncha erkinlikni berish kerak. Mayli piyolani sindirib olsin, choy olib kelyapti. Mayli nonni qattig'ini olib kelsin. Mayli xato qilsin, xato qilishlik ayb emas. Doimiy xatokor bo'lib qolishlik ayb. Sen odam bo'lmaysan, bo'l sen. Sen olib kel nonni. Yoki bir xato qilsa qattiq uradi-da, shu xatoni qilsam yana kalta yeyman deb turib, boyaga jur'at bilan yana bir xayrlashib qo'yaveradi. Qo'rqoq bo'lib qoladi bola. Qo'rquvga sabablardan yana bittasi bolani yolg'iz xonaga qamab qo'yishlik. Qorong'uxonaga qamab qo'yishdi. O'zi qo'rqib turibdi. Uni yana nima qilasiz? Jinlar, shunga o'xshagan har xil bo'lmag'ur hikoyalar bolani qalbiga qo'rquv joylanib qolishiga sabab bo'ladi. Ota nima qilish kerak edi? Qo'rqayaptim bola qorong'udan, yetalab olib chiqib, o'sha qorong'uda birga o'tirib o'tirmadi. Yonida o'tirib, mana qara, nima bor? Hech narsa yo'q. Sen o'ylayotgan narsa bu xayoliy narsa, ishonma unaqa narsalarga. Ko'rsatib berishing kerak edi. Bugün ota-onalarni qo'rqoqlik haqida gaplashdik. Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.